Kunduzi maskara bozma hazır men uchun bari. Yolg'iz qop o'zimdan nafratlanaman tunlari. Yoshligim o'tib tutib boraman kundan kun qarib. Chekish o'ldiradi lekin menga bu tutun zara. Bu shaharim qotil orzularimni o'ldirmoqchi. Miyamni bo'sh qilib bosh qozonimni to'ldirmoqchi. To'rt tarafing qibla lekin uchta yildiz soqchi. Hamma ishongani ertaga, ertaga aldoqchi. Bilmiyman nima kutadi oldinda, turtadi or yoki qo'shnalar oldinda. Vijdon bilanmi yotirlar hamyon bilanmi, biron narsa deb bo'lmaydi oldinda. Qo'rqasan odam, qo'rqasan odam, aytishsin qachon to'yasan odam. Biron narsa deb bo'lmaydi oldinda, nega o'zingni xudo ko'rasan odam. Qo'rqasan odam, qo'rqasan odam.